Hozir shunaqa joylarga kelganmiz, balkim sizlar buni videodan tushunmasliginglar mumkin, lekin shunaqa sokin joylar, havosi ham bilmayman, shahar gradusdan taxminan bir 10 graduscha farq qilsa kerak. Men o'zim maza qilyapman to'g'risi bu yerga kelganimda. Xo'p, lokatsiyani aytaman, qaranglar. G'azalkentga kelganmiz, Oqtoshdan 2 kilometr Xondayli qishlog'i. Shu yerda akamizning uyiga kelganmiz. Uylarini bir qismini sotyaptilar. Yer hisobida sotaman deyaptilar, lekin taxminan 10-11 sotix atrofida. Ko'ryapman, bu yerda ko'rayotganlar ham qanday mevali daraxtlar qilib qo'yishgan. Mana bu yerda o'zlarining uylaridan taxminan 2 kilometr bu yoqqa o'tadi. Keyin chegaramiz mana masjidlarga to'g'ri kelyapti. Ko'rayotganlaring taxminan shu 11 sotix atrofida. Men o'zlaridan so'radim, bu yerda yerlarning narxi 10-12 minggacha ko'tarilib ketgan ekan bir sotixiga. Ukam aytibdilar, bu yoqqa sotixiga 8,5 mingdan qo'yamiz reklamaga. Agar realniy klient bo'ladigan bo'lsa, undan evaziga o'tib beradigan joyim bor dedilar. Gaz, svet, suvlardan muammo yo'q. Ko'chalari, glavni kirib kelish ko'chalari ham asfalt bo'lgan. Men ko'rdim hammasini. Yana ham batafsil ma'lumotlarni o'zingiz kelib ko'rib olishingiz mumkin. Egalarining raqamini qoldiraman men. To'g'ridan-to'g'ri egasidan aloqaga chiqasizlar. O'rtada hech qanaqa makler bo'lmaydi. Bizning nomimizda chiqsanglar, yana ham kelishtirib beriladigan joylari bo'ladi.